Yo'q. Bu tez ayt bolalarga. Buni men tushundim. Hozir men bolalarni chaqiraman. Xo'p. Sen ancha men qancha qiynalgan. Sen ham qancha qiynalding. Shimi? To'g'ri gapir, to'g'ri. Tezroq ketish kerak ekan, jo'ra. Qayerga? Chemodanlar yo'q ketish kerak. Ana, qilyapti-da. Odam emasman qol desam, odam emasman. Sen o'tirishib bo'lishim kerak ekan. Hovliqma to'g'ri gapir. Bormi, jo'ra? Yur nima deb gapni. Tezroq borish kerak ekan. Nima gap gapir? Bobur ana qilyapti-da. Boburmi? Ha, Bobur. Telefon. Ha, Bobur nima gap? Gapir. Nima gap, tinchlikmi? Yangilikni dodasi bor, eshtinglar. Hamma qarindosh urug'ingga aytgin. Aziya Luxdan Turkiyaga keyingi haftaga dahshat qaynoq turlar e'lon qilindi. Eshtinglar. Antaliyaga har kuni reys bor ekan, 10 million so'mdan. Fethiyaga 28-iyul kuni bor, 10 million so'mdan boshlanadi bu ham. Marmarisga ham 28-iyul kuni bor, 9 million so'mdan. Bodrumga 29-iyul 13 million so'mdan. Biz 25 milliondan ketganini esinglarda bo'lsa Bodrumga. Karlovarliga 1-avgust kuni 16 million so'mdan. Sharm-Sheyxga 1-avgust kuni 8 million 900 ming so'mdan. Bu pulli ichiga O'zbekiston havo yo'llaridan primoy reys, 7 kecha mehmonxonada yashash, mehmonxona konsepsiyasi bo'yicha oziq-ovqat, tibbiy sug'urta, transfer hammasi ichiga kiradi. Tez mana shu nomerlarga telefon qilinglar yoki Aziya Lux'ning saytidan bron qilsanglar bo'ladi yoki ilovasidan bron qilsanglar bo'ladi. Shoshilinglar, joylar kam qolgan. Foydalanib qo'yinglar. Mana shu hafta bo'ladi, faqat zo'r chegirmada tur olsanglar bo'ladi Turkiyaga. Maza qilib dam olib kelasizlar. Bu qarindosh urug'ingga aytgin. Tez chamadon yig'ishtir, balki biz ham ketib qolarmiz. Gap yo'q. Hoshim aka. Uydagilarim boshqaga yerga berormoqchi. Deyapsan mushtari. Axir men sensiz bir daqiqa ham yasha olmayman-ku. Axir bu taqdir Bahorim. Mushtari, bir narsani unutma. Men sensiz bir daqiqa ham yasha olmayman. Yasha olmayman. Ne boraylik? Hoshim aka. Tinchlikmi mushtari? Sensiz yashamayman degandiz. Yasha yuribsiz-ku aylo. Aytsam ishonmaysan. Tanam tirik, ruhim o'lik. O'zimdan o'tganini o'zim bilaman. Baxtli bo'l. Qiynalib qopti-ku Bahor akam, ancha. Bomba kimda? Bombani Hoshim aka, sensiz yashamayman deb kontrumni o'tiribsizmi? mushtari. Hayotda ko'ngilsiz hodisalar ro'y berishini inson oldindan bilmas edi. Kulguliya. Nima deyapsiz? Sensiz umuman yasholmayman. Kecha kechqurun oyog'im tomir tortishdi. Sen mazoq kelding, esingdanmi? Qiynab qo'yibman-ku beg'uborim. O'ynang. Siz o'ynang, bugun davrsizlik. Cho'milmasak bo'lmaydi. Voy, boraylik. Hoshim aka, o'zi peribor. Sensiz yashamayman deb semchga chaqirib o'tiribsizmi? Yes. Tushunmayman. Sen meni qiynalmayapti deb o'ylayapsan mushtari? Kecha qanaqa отравление bo'ldi? Ha, yomon отравление bo'ldi. Morbanu bo'ldim. Endi semchga chaqirtgan sababi gazak semchkasi bo'lgani uchun chaqiryapman. Mag'zi shirin, dona. Qurtlari ham bor, mag'zlari ham bor mushtari. Shu uchun chaqiryapman. Unda tashqari qara. Xarid qilingan har bir mahsulotning 1% saraton bilan kasallangan bolalarga berilar ekan. Shu uchun bir nimadir foydam tegsin deb chaqiryapman mushtari. Sen qayerdan bilasan qiynalayotganimni? Tushkunlikka tushirib qo'yibman-ku dildorimni. Bara berib. Hoshim aka! Nima bor sanga? Sen meni orqamdan poylab yuribsanmi? Yashayapman. Nima qilay? Bitta qiz uchun endi o'lib ketaymi? O'zi tashlab ketdi meni. Shunday deyiladi, nomiga sensiz yasholmayman, nomiga aytiladi-da. Kim yashamaydi? Hamma yashaydi. Bara. Qizim, yaxshilab eslab qol. Hech qachon eringning telefonini titkilamagan. Agar titkilasang, men sendan noroziman. Baxtli bo'linglar. To'yingiz-ku bugun nega quvonmaysiz? Sharsharadak to'lg'anadi sochlaringiz. To'yingiz-ku bugun nega quvonmaysiz?
Shu sifatli vafili topaflilarda shirin bo'lsin hayotinglar. Ter. Bitta terib olib kelib. Ay qizim borgan joyga toshday qotsin. To'zoy bo'ldi lekin. Artistlar ketdimi? Ket aka. Dada, Ket, turqing qursin. men keldim. Ering telefon tutdingmi qizim? Tutdim ha. Tutib qo'yibdi-da. Bir sutga chidamadingmi? Qo'ling qichidimi? Chidolmadingmi bir sutga? Chidolmadim-da, dada, onasini emsin chidolmadim-da. Hammang bir ko'rsan, baribir tutasanlar. Chidolmadim bevafoning zahriga man. Tentakmisizlar? Oyim qilgan ko'rpachani to'shib olibsizlar. Iltimos kir qilmanglar, oyim qilganda. Siz turing, o'tirmang. Cho'kib ketadi paxtasi. Onangni qilgan ko'rpachasimi bu? Oyijon, no. Tentakmisiz? Bu fujerda meni oyim berganlar-ku. Mana piyolada ichavering, o'lib qolmaysiz. Mana qara. Shu onang fujia jo'natibdi, farosatdan qo'shib jo'natmabdi-da. Aytaymi, olib kelsammi? Oyim aytuvdilar-da, nima kam bo'lsa ayt, olib kelib beraman degdi. Ya, sen unda qilmasding-ku, uchrashuvda nima unda bo'lyapsan, ha? Dada! Oyim qilgan bandi xalat kiyibsiz, tentakmisiz? Usulda bir narsa bo'lganmi? Yo kapanga odammisizlar? Nima qilsa oyim qilgan narsalar. O'zingni kelmadimi farosating? Voy, Xitoyga zakaz bergan ekan, yaqinda kelib qoladi, xavotir olmang. Kelin, nima qilay, yechaymi? Yo, endi sadqaysar. O'ldim. Sizlar toza tentak ekansizlar-ku. Nega oyim qilgan choynak pochta ishlatyapsizlar? Tur o'rningdan. Sen choynak po'shingga tur o'rningdan. Xitoyga boramiz. Inangni boramiz, tur. Aya dadasizlar ham turinglar. Yuringlar. Onamga boramiz. Onangni. Aya, dada, men Tavrabdan yangi uy oldim. Tayyor kadastr bor, tayyor remonti bor. Shunday kirib yashaymiz bo'ldi. Oyim qilgan ko'rpa to'shaklarni ham olib kelamizmi? G'unchaqa. Jim o'tir. Hisob pulni qaydan olding? Boshlang'ich 25-30% to'ladim. Qolgan qismini taqsim to'lov tizimi orqali 5 yildan 10 yilgacha bo'lib to'lashga oldim. O'zining davlat maktabi bor, poliklinikasi bor, yonginasida metro bor, aeroport bor. Bitta uyning ichini ko'ring. Yo! Rostdan ham remontlari bilan ekan. Oyim bergan vagimalarni ham olib kelaylik. O'chir ovozingni. Onang bergan bitta cho'p ham bu uyga kirmaydi. Shu uchun bu uyni sotib oldim. Pam, yangi uyga yangi gilam olib keldim. Gilam bilan kerak emas. Agar mana shu gilam mana shu uyga solinsa, butun umr minnat qilib o'tadi meni. Oyi, parastot olib kelmadingizmi? O'shanga kuyovingiz kayfiyati yo'q. Voy, izlamagan joyim qolmadi qizim. Parasat qolmabdi. Buni onasida ham farosat yo'q-ku. Boring, parastot toping. Qayerdan topadi hozir? Kech bo'ldi. Qayerdan topadi? Ay taxoromadim. Oyijon, ayamlarga borib kelsam maylimi? Mayli, boring. Faqat shu dadajoningizdan bitta so'rab ko'raylik, xo'p? Dadasi! Ay, o'lgaring. Ichingiz keldimi? Chiqdingizmi? Yo'q. Yo'q dedim katta. Ana ko'rdingiz, yo'q deyapti. Endi erkaklar uyda ustunida. Yo'qoling, boring, ishingizni qilavering. Xo'p. Bala bormi har ikki kunda birdan onasinikida? O'zar aka. Ha, Yangi ketmonlaringiz berib turing. hozir akangizdan bir so'ray, uyda erkagida. Dadasi qo'shni ketmon so'rab chiqdi. Yo'q. Yo'q demang, endi bitta qo'shniga ketmon dastan qizg'anmang endi ber. Yo'q deyaptilar, o'zlari ishlatar ekanlar. Ha, mayli. Mana ketmon sanga. O'g'lim, qayda yuribsan-a? Otang so'rayapti seni. Tez yetibki o'ldiradi seni. Dada, men keldim. Kelgan bo'lsang menga nima bolam? Kelasan-da uying bo'lgandan keyin. Kir uyga bolam. Zo'rg'a bosdim. Vajohatidan fil qo'rqayotdi. Onani yaratmasin ekan, bolam. O'rtalangda qolib ketdim kimday. Quyon qara bo'riga. Iltimos, meni yemang. Ikkita bolam bor. O'tiray, sharmandalar.
Otang ana yerda uxlanmay yotibdi. Ovozini o'chirsin dedi. Bilasan-a, otang jahli yomonligini. Erta aytib beradi. Aytma ertak. Qancha xurrak otasiz, qanday uxlayapsiz shunaqa shovqinda? Yomon masa qilib uxlayapman. Anchadan beri unday uxlamagandim. Nimaga uyutdingiz? Yoting. Uyutdingiz. Kelin, dadangiz aytayapti, kirlarni juda yomon yuvayotgan ekansiz. Yo'q, oyijon. Voy. Ana ishonmasangiz so'raymiz. Dadasi? Meni onam yaxshimi, yomonmi? Yomon. Juda yomon o'lsin. Ana, ko'rdingiz, yomon deyapti. Oyijon, kirlarni men babiyda yuvganman. Babichi oq kirlarni oppoq qilib qo'yadi. Umuman dog' qoldirmaydi. Allergiya ham chaqirmaydi. Top-toza yuvadi. Ana shu top-toza qilib yuvayotganingiz dadangizga yoqmayapti. So'ra ruxsat beradi. Dadajon, o'tgan safar ayamkiga ruxsat bermadingiz. Bu safar enamkiga ruxsat berasizmi? Qiziq. Kim mendan so'radi? Men qachon ruxsat bermadim? Men doim za bo'lganman. Xohla ayaziga keting, xohla enangizga keting. Men zaman. Ruxsat bermang! Berib bo'ldim. Shuncha qilganimni tiqdingiz. Qarang, men ham chalaman. Ya og'zingda jo'p. Svistda cholma. Svistda cholsang o'g'ri keladi uyga. Assalomu alaykum. O'g'ri chaqirtirgan ekansizlar, keluvdik. Dastoyni narsalar bormi o'g'irlashga? Biz chaqirtirganimiz yo'q, aka. Kimdir shu uydan svistak chaldi-ku? Bilmayman. Men bilmaganimni bilmayman-da. Men ham bilmayman. Oğlum, Ha. ana shu ovqatning mayini qoshingga surt, zo'r o'sadi. Yo'q-a. Ha? Sinab surt. Yo tavba, astag'firulloh. Kampir. Ha? Men bularning qo'shini qara. Yomoni chiqdimi, aya? Zo'rku. Jamila xola ishtolingizni berib turasiz ekan, ayam aytdi. Nimaga? Ana siz egiz tuqqan ekansiz, shunga ishtolingizni opamga kiydirsa, opam ham egiz tug'ar ekan. Voy. Hozir Hanifani qiziga berib yubordim-da. Ishtolingiz bittami? Jalkami bitta sarsiq ishton. Aya, choyimda quruqcha tikka turibdi, nima bo'lardi? Mehmon kelyapti. Buni qorni ham bor ekan, bo'g'oz kelyaptimi deyman. Bular ko'pchilik-ku. Assalomu alaykum, yaxshimisizlar? Voy, sen siras kelar ekanda. Sizlar choyga tushgan shamami? Qo'shikamalak, Firuzabono. Qo'shikamalak, Firuzabono. Ola o'ynamay ko'nglim. Kechqurun sevib chiqasan. Qo'y o'ynasa o'ynaversin, kampir qiziqsani. Mana lalaku borku. Namlikni saqlaydi, allergiya chaqirmaydi, taglik borligini ham sezmaydi ikkalovi ham. Xotirjam uxlaydi. Qo'shimiz sinishga o'sib ketmayaptimi, uka? Bilmasam, chiroyli turibdi-ku. Ilohi amin. Amin. Qizim kuyov bilan qo'sha qarib baxtli bo'linglar. Amin. Hech qilib bunisidan ham qaytib kelmagin. Bolam, podkastdan to'shat. Nimaga? Irimi bor. Borgan joyda toshday qotadi. Men otayda. Qochinglar. Nima bo'pti? Kuyovni miyasini qattiq chiqib ketibdi. Toshni uribman o'zi ham. Voy, bunisidan ham qaytdi. Qaytmadi. Borishga usbat qilmadi. Yerim menga sani. Qoshi kamalak Feruzabano, sochi jamalak Feruzabano. Dastavka olib keldim. Siz? Nima? Kim ekan u? Zopa. Uyalmaysanmi? Otang tengi odamlar bitta kvartirada, ha? Qosh ko'zi qop-qora, sochi jamalak qiz, kelajagi yo'q, tungi kapalak esiz. Einstein. Epstein. O'sha. Uyalmaysizlarmi? Qizingiz tengi odamlar bitta kvartirada, ha? Puli go'sht deyman. Puli go'sht. Tinchlikmi? Qo'shmachi. Rozopa. Siz uyushtirdingizmi bu uchrashuvni, ha? Siz boylarga qizlarni topib berasiz-da. Topgan hunaringga sani. Pirchoskani qara, sherkalla, Mufassaga o'xshaydi. To'zashum. Kim diyorlar? Kim edi bu qari tullak? Guadalupening onasimi? Yo, bu xozayka bo'lsa kerak, ha? Sut ishni qo'ygan sizlarni. Uyalmaysizmi, xola?
qarisi bor uyni parisi bor deydi. Siz parichga qo'ygansiz. Tavba qiling. Dada? Siz kim bilan? Guadalupe'ni onasi bilan. Yo, nechxonali uyingiz, ona? O'zbeklar bekorga qaynota kelin degan novella olmas ekan. Hayotdan olar ekanda, ha? Sizlar bilasizlar nima yeyishni? Chef lavshasidan yeyapsizlarmi? Buni har xil ta'mi bor-da, ha? Ot go'shtidan indekalik sirligi ham bor-da. Ot go'shtidan yeyapsizlarmi? Kuch bo'ladi-da, ha? Bo'ldi qiling. Bu meni oilam bo'ladi. Siz noto'g'ri tushunyapsiz. Bular meni oyim, bular meni adam, buvim bo'ladilar. Dadam nima qilyapti? Bizanikiga sovchilikka kelgandilar. Bo'ldim, endi qizinglarni bermaysizlarmi? Ha, beradi, bermay qayerga boradi? Yo, dada bermaydi. Nimaga bermaydi? Onasini sherkala deb qo'ydim-ku. Hovliqib o'l. Bilmadim. O'xshaydi-da. Amin. Voy. O'zim yig'ishtiraman, dadajon. Ya, kelin olganimiz esimizda yo'q. Qo'y. Endi kelin noto'g'ri tushunmaysiz. Bizning oilada qiz bo'lmagan. Mana shu 4 ta ho'kizdek bolalarni onasi tug'ib o'lib ketgan. Shunga bolalar uy ishlarini o'zlari qilib o'rganib qolishgan, refleks. Qo'li ketib qolaveradi. Mayli, o'zingiz yuving. Faqat idishlarni yog'lama qilib yuvmang, xo'p? Xo'p. Erta tong bilan Dilnavo. Ya, kelin turdingizmi? Yaxshi, malades. Bu qaynakalaringizni noto'g'ri tushunmang. Kecha aytdim-ku, qiz bo'lmaganiga bular ertalabdan turib ishlashga o'rganib qolishgan. Bizga dejavu bo'lib qolgan bu. Sizga bir non yopdim, kulcha non. Shuni bir tishlab niyat qilib yesangiz, tug'iladigan o'g'lingiz o'g'il bo'lib tug'iladi. Mayli, bering, o'zim supuraman. Bering, xotiningni o'zi supuradi. Qo'y. Sen bor, qaymoq olib kel. O'g'lim, o'tini yaxshi yoqmabsiz. Non qizarmadi. Tappi yo'q. Tappi qiling deyman-ku, o'g'lim. Onangiz yo'qligini bildiryapsiz-da, o'g'lim. Yo, yaxshilab ana qolib ketyapti. Ha, dada, nima qilyapsizlar? O'zim qilaman-ku. Kelin. Endi noto'g'ri tushunmaysiz, siz kelmasingizdan oldin o'zimiz qilardik-da shunaqa ishlarni. Endi bizga deflyatsiya bo'lib qolganda bu ishlar. Mayli, keling o'zingiz qiling. Davay, yo'q. Sen chayasan, hayol surma. Dadajon, ha endi shuni qilmanglar, o'zim yuvaman-ku. Kelin, noto'g'ri tushunmang. Endi bizda qiz bo'lmagan-ku, o'zimiz kirlarni yuvorib, bizga zapadlo bo'lib qolganda. Ha, bering, o'zim yuvaman. Mayli, keling, yuving. Faqat bavida yuving, xo'p? Bu rahmatli onasi o'lishidan oldin aytgandi. Faqat bavida kirlarni yuvinglar degandi. Sababi oq kiyimlarni oqartirar ekan, dog'larni ketkizar ekan, allergiya chaqirmas ekan. Ha. Yig'lama. Onangni eslatdim, ha? Igna kirib ketmasin, ehtiyot. Dadajon, nima qilyapsizlar? Kelin, ko'rpa qo'yamiz. Yo'q. Qaynukangiz yaqinda to'y-ku, shunga paxtasini almashtiraylik, besplashadniy bo'lib ketibdi. Ha, bering, o'zim qilaman. Keling. O'zingiz qiling. Ehtiyot bo'ling, kelin. Hozir kelinlarni shunday qilib ishlatmasang, o'zidan bilib qilmaydi. Boshini jo'rtaga boshlab berasan, keyin o'zi xijolat bo'lgandan davom ettirib ketadi. Yana nima ish qildiramiz? Kompot yopib turaylik. Banka yopib turamiz. Menga qara. Sen jo'rtaga bankalarni yopib turasan, sen krishkasini yopib turasan, men pomidorni to'g'rayman, xo'p? Men nima qilay? Sen buni ustida ko'rinmasdan turchi nima deydi? Bori qolsan, boya onangni deb nimaga yig'lading? Onang o'lganiga ancha bo'lgansan, indilgiysan, onangni ko'rmagansan. U onasini ko'rmagan, yig'lab yotibdi. Assalom qarindoshlar. Tabingizlar, biz Tashkent sirtida. Mardonbek qo'ylarni olib kiribdimi? Qo'yingizni jim turing, ana qilib turing. Tashkent sirtiga keldik. Shunday chiroyli, Magic City. Magic City ekan. Kelingizlar sizlar, maylimi? Hozir rasmlarga tushamanda shunday jo'nataman. Voy Osinjon, muncha mazza sizga. Juda chiroyli joylarda aylanib yuribsizlar, ko'z tegmasin iloyim.
Aylansang menga nima so'qimlar. Undan ko'ra uyingni jinashtirib o'tirsang bo'lmaydimi? Qayga borsa videoga tashlaydi men ichimda kuydirib. Minglarga kirib yuring. 40 mayizni yeganlarim, dunyo turguncha turing o'zimning jigarlarim. Sizsiz bu holim yomon. Onadan tug'ishganlarim, baxtimga bo'ling omon o'zimning jigarlarim. Voy, Ovsinjon, rasmlaringiz zo'r chiqibdi. Biz borgan joyga endi borsizlar-da? Yonida svetofor bor. Qizil, yashil, sariq yonadi. Biz qachon bordik bu yoqqa? Hech qachon bormaymiz. Siz mana shunaqa sumarligingiz bilan men qishloqda svetofor ham ko'rmay o'lib ketamanman. Men shunaqa adashgan ko'r qizmanman. Betingiz qursin, bordik deb qo'yavering. Kim ko'rib boryapti? Altın başın aman bo'lsin. Tapqaning dollar bo'lsin. Mana tashkillarda o'qitdi, qarang otasi. Restoranlarda o'tirg'izdi. Endi restoranlarga olib keldim. Bunday chiqin narsalar olib berdi, mana qarang. Mohitolar olib bergan. Ana kimni o'g'li shunday, kimni o'g'li shunday. Mana 1 million shot bo'pti. Nima deysiz? Kimni o'g'li shunday, kimni o'g'li olib keladi shunaqa joylarga. Vil, Toshkentga borib osh yeganini maqtayotibdi. Undan ko'ra manancha shashlik yemaydimi? Ana nimayda temirda rasiga tiqib shashlikmi nima go'sht pishiradi-ku, nima? Men qaydan bilay u nima? Men ham bilmayman-da. Videoda ko'rganman faqat. Ana qarindoshlar biz metrodamiz. Muncha salqin bu yer. Otasi sharmanda qilmang. Biz yerning ostidamiz-ku, antena yo'q-ku. Jinnimisan? Maniki mobius sim kartasi. Yer ostida ham, tunnelda ham, metroda ham antenasi tikka turadi. Ularning yer osti stansiyasi bor-ku. Hozir biz rasmlarni jo'natamiz sizlarga. Toshkent satangda tushganmiz. Ota bo'lib, ota qadrim bilayapsiz. Ona bo'lib, ona dardim bilayapsiz. Ular kabi biz ham bugun g'animatmiz. Kelintisiz ko'rishaylik jigarlarim. Boshqa chidolmayman. Ko'rishga ko'zim yo'q. Nenavish o'yini. Gruppangizga ham, qarindoshlaringizga ham hammasiga o'chirib tashlayman. Men gruppadan chiqib ketaman men. Gapirmang. Ya. Huvaydo Pakunili chart gruppadan chiqib ketdi. Ko'rilmagan. Men aytdim senga, ko'p maqtanmaylik dedim. Bu ko'tara olmadi. Orqasi yondi. Jigarlarim bor mening to'yxonani to'ldirib suymagan suydirib to'yxonani to'ldirib suymagan suydirib boshqa Hey artist o'chir. Selektorga kirishim kerak. Eshitaman Davlat Nazarbekov. Chilonzor bilan Yunusobodda issiq suv bilan sovuq suvni o'chirdik. Hisobotlar tayyor, ertaga yetkazaman sizga. Qo'y o'zi nima sholakan? Davlat ishda ishlaydi. Ayt. Qo'shiqda ayt. Bitta turqizni ko'ray. Abdizni deng. Xulikcha ekansiz. Yoshingiz katta ko'rinar ekan. Siz ham meni sevimli qahramonimga o'xshar ekansiz. Qaysi? Gargamen. Eshitaman Davlat Nazarbekov. Xo'p bo'ladi. Srochni ketishim kerak. Nimaga? Ishxonada dejurstvo ekanman. Bormasam bo'lmaydi. Uydagi dejurствоni kim qiladi? Uni ertaga qilaylik. Yo'nami. Ona duo qiling. Onam deb o'ylabman sizni. Dada duo qiling, ishga ketishim kerak. Yana ketyapsizmi? Kelin davlat ishida indamang. Yo'ling bexat. Ey xudo, shu gargamenim uyda bir kecha dam oladigan bo'lsa, odamga o'xshab diydoriga to'yay. Kal boshidan boshqa hech narsani ko'rganim yo'q. O'g'lim, ukang to'yini 17-ga belgilasak. Vaqting qanday? Selektorlari bor. 22 gacha bo'lam. Hisobot topshirishlari kerak. 29chi aka. Bir haftaga komandirovkaga ketyaptilar, Nukusga. Ohangaronga. Uylanmas ekan, andan ya. Artist vaqti bor-da, aya. Lekin manoni vaqti yo'q umuman. Eshitaman Davlat Nazarbekov. Hozir boraman. Xo'p. Bugun yakshanba, dam oling. Bir kungina dam oling. Nega telefonni otdingiz? Turqingiz qursin. Telefonim-ku mayli. Ichidagi sim karta Mobius edi. Yangi orzu tarifiga ulangan edim. 400 gigabayt internet berayotgan edi. Telefonda gaplashish VP'da. Instagram, Telegram, WhatsAppga kirish VP'da. Meni orzularimchi. Men ham VP'dim-ku. Bolam, to'yinga 1 yil bo'ldi. Yangilik yo'qmi? Yangilik qayerda bo'ladi? Mana gargameningiz har kun ishda bo'lsa, go'rdan bo'lsinmi yangilik? Erga tegib nima ko'rdim? Uyda ham o'tirdim-ku. Bu yerda ham o'tiribman.
Ne хочу? Mavi şeker kollarından şerbet içermen. Hurmatli podpishchilar. Ko'p kishi yozibdi, eringiz qani, eringiz bilan yashayapsizmi o'zida? Men erim bilan ajrashdim. Nima bo'ldi? Kamila Lola ajrashibdi dadasi. Tavba qildim, nima ekan deyman. Kim edi u? Meni sevimli blogerim-ku bu. Bekor bo'pti-da. Like bos, padishka qil. Voy, mana 10 marta like bosaman Lola. Voy jonkalarim, qo'chqorlarim, ajrashgandan keyin uyga gullar to'lib ketdi. Ajrashib to'g'ri qilgan ekanman, pamoyman. Xotin. Papam. Ko'k piyoz bilan petrushka olib keling, chizni qo'shib salat. Bari nari qarab gapiring, og'zingizdan chiziq hidi keladi bir. Shipshingiz yuving. Odamlar ajrashib gul olyapti. Bu esa menga ko'k piyoz ko'tarib kelgan. Shukur qil, menga qara. Nimangizga shukur qilaman? Tirikoyingiz ko'ta yamoqku. Qizlar ajrashgandan keyin shunaqa aktsion bomba bo'lib ketdi. Ana ho'kiz bilan yashaganimda 3 ta ko'raydi istoriyamni. Hozircha 30 ta odam ko'rib o'tdi. Это вообще нереально. Men ham ajrashsammikan? Bu bilan yashayversam, aktivim tugul, ahvatim ham ko'tarilmaydi. Oy. Tabriklasanglar bo'ladi. Ajrashgandan keyin o'zimni shaxsiy mashinamni oldim. Xotin? Popolarimni yuvmabsiz-ku? Nima deyapman? Parashok yo'q-ku. Mana bavi parashok olib kelganman-ku. Nima qiladi u? Bu oq kiyimlarni oqartiradi, dog'larni ketkizadi, allergiya chaqirmaydi. 100% Germaniya xom ashyosida qilingan. Xotin hamma hozir reklama qilyapti-ku. Appini qaramani, xunukligini. O'zingiz tushundingizmi? Men ajrashaman siz bilan, yashamayman. Nimaga? Ana, ajrashgan qizlar mazza qilib yuribdi. Gullar oladi, mashinalar oladi, mana bunaqa karusellarda uchadi, kumkuq suvlarda cho'miladi. Ajrashamiz. Nimadir Lola? Kim eding Lola? Qani Lola. Ana blogerman, Yeridan ajrashgan. Ayni qo'yaverasiz. Seni videolaring deb men xotinim bilan ajrashdim. Sen ana gullar olib, mashinalar olib yurarding-ku, nima qilyapsan bu yoqda? Hammasi yolg'on shuni yurasizmi? Pokazoxonchuni edi u. Dadasi. Tavba qildim. Nima qilyapsiz siz bu yoqda? Siz ana ko'mko'k suvlarda cho'milmoqchi edingiz, karusellarda uchmoqchisiz, nima qilyapsiz? Men Lologa ishonib, aldanib qoldim-da. Men sizni shunday yaxshi ko'raman, og'zingiz tutib ketsa ham yaxshi ko'raveraman, yirtiq ishtonlaringizni ham yaxshi ko'raman, katta kallaringizni ham yaxshi ko'raman. Yarashaylik. Bizni sevgimiz boshqacha. Xotining namuncha ko'p cho'miladi, ermakka cho'miladimi? Endi terlaydi, cho'miladi-da. Qadamini o'ylab qolsin, o'zi yoqmay turibdi. Yo'q qilib Cho'milayotgan bo'lsam 2 paqir suvga cho'milyapman. Ayrim joylarimga suv yetib borayotgani ham yo'q. Bilaman. Menga qarang, yo meni tanlang, yo onangizni. Menga sen ham, onam ham kerak. O'g'lim, sen akangga o'xshab xotin qilib bo'lma. Akang onasidan kechib xotinini tanladi. Xotiniga nakallena o'tirib, qo'lini o'pganini o'zim ko'rdim. Yo tavba. Menga qarang. Akasi xotin quli bo'lsa zo'r-ku. Zo'r. Undan ko'ra lalaymasdan tezroq bu yunamizga oling. Ona, ana makaronkali o'g'liz borku, sizni aqotizga zahar solib, o'ldirib, uyda o'zini nomiga o'tkazmoqchi. Ana yangacham aytib eshitdim. Voy noshukurlar-ey. Men ana katta ho'kizi bolasiga ertalabdan kechgacha qarayman. Tuvagini to'kaman, po'qini yuvaman. Menga bo'lgan rahmati shumi? Kerak bo'lsa bolasiga o'zi qarasin. Ona, siz cho'milib yuravering. Anetta enam sumagimni tozalaganini, tagimni tozalaganini minnat qildi. Undan ko'ra lalaku tagligidan kiydiringlar. Ertalabgacha mazza qilib uxlayman. Namlik tushaydi. Allergiya ham chaqirmaydi ona. Dada, siz tug'ilganimda qo'y so'ygan ekansiz. Ana ukangiz, amakim tug'iladigan bolasiga uydagi molni so'ymoqchi. Uydagi molni?
Da! Oh, o'g'lim keldi. Rossiyskiy shokoladim, rossiyskiy vodkam keldi. Ha? Qanday? Zo'r ota. Bu kim mazgayor? Nachaliging ham keldimi? Bu o'g'lim, dada. O'g'lim? Ismi Vilat. Voy, Vilat. O'g'ling o'zbekchani biladimi? Yo'q, bilmaydi. Bu onasini yemsan, bu miskalang necha yosh? Endi 43 ga kirdi, dada. O'yin yosh kattami sanda o'g'ling? Men ham majbur bo'ldim-da, dada, nima qilay? Rossiyan propiskasini olay deb onasiga uylandim. Alla Pugachovagami? Uni Ира Maksim Gorkiy-ku. Hop, shu говорит он. So'kin men rus Ya chera, sharmanda qilding. Ha, ruscha so'kyapsiz-da. Siz ham tushunadi-ku bu. Uzr. Vlad, ovqat kattalab boshlamaydi, otang boshlamaydimi birinchi? Vlad otasida o'yin yosh katta. Спасибо, сынок. Молодцы. Vlad, nima o'ylayapsan otangni? Dada, keling, sizni ham Vilat rossiyskiy politsiya qilib qo'yadi. Uray desam, bittasi o'g'lim, bittasi nevaram. Papalam. Tur o'g'lingga tarbiya ber. Nimaga? Aroq ichib multik ko'ryapti. Voy, Vilat. Dada, qayerga olib keldingiz? Riveradagi brend bozorga olib keldim. Mana sklat. Nima edi ismi? Vilat. Vladni o'g'lingni odamga o'xshab kiyintirgani olib keldi. Brend bozorda Ava, Damat, Polo, Derimot, mana shu borku brendlarni tovarini arzon narxlarda olsang bo'ladi. Panela. Dada deyapti, qara. Damat kostyum shimlarini bilasizlar. 4 million, 5 millionga sotadi. A bu yerda 800 ming so'mga olsang bo'ladi. Dadasini bolasi. Dada. Derimot bilan Graderda 2 million, 3 milliondan sotiladigan oyoq kiyimlarni bu yerda 300 ming, 400 ming so'mdan olsang bo'ladi. Men Rossiyada ham bunaqa bozor ko'rmaganman. Bunaqasini faqat brend bozorida ko'rasan. Bor yo'q qol kiyinib chiq. Иди сюда. Иди сюда, deyapman, nima deyapman? Добрый вечер, дорогие друзья. А Влад дома? Xotining keldi. Vlad o'g'lingni oldi, xotiningni oldi. Tur yo'qol ko'zimga ko'rinma. Ota, bu xotinim emas. Kim? Qizim. Dochinka. Dadam men keldim. So'mayapman men. Xotining necha yosh? Tirikmi o'zi u? Сколько вам лет? 72. Yo'q, uni mendan katta qizing. Как сама? Хорошо. Хорошо? Да, все нормально. Проходи.